Aziz muhlislarımız, Allah keyfiyat hamroh bo'lsin. Bugün esa bir yurtdoshimizni erta tongini yana ham xursandchilikka burkaymiz albatta. Buning uchun mega aksiyaning g'olibini aniqlashimiz kerak. Har kuni soat 16:00 dan 18:00 gacha hurmatli mehmonlarimizga ham aytib o'tyapman. MyFav telekanalini tomosha qilib, mega aksiyada ishtirok etish mumkin. Albatta 2 soat davomida 5ta sirli raqamlar ekraningizda paydo bo'ladi va maxsus botga yuborishingiz kerak bo'ladi. Ana shu ishtirok orqali siz har kuni o'ynaladigan aksiyaning g'olibiga aylanishingiz mumkin. Aksiyamizda 30ta smartfon, 30ta televizor va albatta bosh sovrin 50 million so'm pul mukofoti taqdim etilgan. 50 million so'mning sohibi esa 25 noyabr sanasida aksiyamizning so'nggi kunida aniqlanadi. Bugun esa biz smartfon g'olibini aniqlaymiz. Birgalikda albatta yurtdoshlarimizni biz bilan guvohligida mana shu jarayonlarni amalga oshiramiz. Hozir bir baxtli yurtdoshimiz erta tongdan xursand bo'ladilar. Aksiyada necha kundan beri ishtirok etib, yaxshi niyat bilan albatta hamma shartlarni bajarganlar. Diqqat qilamiz. Hamma-hammaga omad yor bo'lsin va albatta aksiyaning g'oliblari faqatgina omonamon dasturida jonli efirda aniqlanadi. Hammasi shaffof, hammasi demak, oddiy mana o'zingiz ko'rib guvohiga aylanishingiz mumkin. Demak, tasodifiy raqamlar generatorini ishga tushiramiz va bugungi g'olibimizni qisqa fursatlarda aniqlaymiz. Marhamat. 99 kodi bilan keyingi raqamlar sir va oxirgi 4ta raqamlari 0775 raqam egasini chin dildan muborakbod etamiz. Chin dildan tabriklaymiz. Albatta bir necha soniyalarda ular haqidagi to'liq ma'lumotlar kelib tushadi. Ana shunaqa biz MyFav telekanalini tomosha qilayotganlarga sovg'a ulashyapmiz. Shohida opa, Yasminaxon, Ozodaxon, siz ham ishtirokchiga aylanishingiz mumkin. Aksiya o'tib ketdimi? Bo'ldi, endi biz ishtirok eta olmaymizmi? Deydiganlar uchun qisqacha ma'lumot. Har kuni MyFav telekanalini 16:00 dan 18:00 gacha shunchaki tomosha qiling va ekranda chiqqan kodlarni, ya'ni raqamlarni maxsus botga jo'natasiz. Hammasi juda ham oddiy va albatta do'stlarga ham bu haqda ulashish yodingizdan chiqmasin. Ma'lumotlar kelib tushdi bizga, ayni fursat esa ularni e'lon qilaman. Birgalikda qutlaymiz. Hozir hayajonda o'tirishibdi, chunki 0775 raqam egasi juda ham ko'p. Shuning uchun hozir aynan shu insonni o'zlarini e'lon qilamiz. Usmon va Irodaxon, biz sizni chin dildan tabriklaymiz. Aksiyamizning bugungi g'olibi Irodaxoningiz. Smartfon muborak bo'lsa, mana shu smartfonni egasiga aylandingiz. Chet televizor ko'rib, smartfon egasi bo'ldilar. Bu ham juda ham katta omad. Tabriklaymiz. To'g'ri. Juda ham ko'p sonli muxlislarimiz ishtirok etishyapti. Toshkent viloyatidan, demak, 1997 yilda tavallud topgan ekanlar. Smartfon muborak bo'lsin. Hozir ularga qo'ng'iroq qilaman. 0775 raqam egasiga. Albatta, biz sizga faqatgina yagona raqam orqali bog'lanamiz. Boshqa raqamlardan qo'ng'iroq qilib g'olib bo'ldingiz deydigan gaplarga, firibgarlarni ba'zi bir fikrlarga aldanib qolmang. Xo'sh. Irodaxon, ko'taring. Balki omonamonni hozir tomosha qilayotgan bo'lishlari ham mumkin. Ko'pchilik biladi, aynan omonamon dasturida g'oliblar aniqlanishini. Bugun dam olish, mazza qilib uxlayman deb uxlab yotgan bo'lishlari ham mumkin endi. Menimcha uxlashmasa kerak. Balki boshqa yumushlar bilan bandirlar. Albatta. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biroz balandroq gapirasiz. Irodaxon, sizmisiz? Albatta. MyFav telekanali omonamon dasturidan sizni bezovta qilyapman. Ismim Umidaxon, yonimda Chehronaxon, mehmonlarimiz bor. Jonli efirdan qo'ng'iroq qilyapmiz. Mega aksiyada ishtirok etgandingiz, to'g'rimi? Ketganman. Uyqudan uyg'otib yubordi shekilli sizni. Yo'q. Hammasi joydami? Hamma joyda. Biroz balandroq gapirasiz, Irodaxon, sizni butun O'zbekiston eshityapti. Toshkent viloyatida istiqomat qilasiz, to'g'rimi? Aha, Toshkent viloyatida. Aha, aksiyada qanchadan beri ishtirok etyapsiz? Boshlangandan berimi? Ha, boshlangandan beri. Yutaman deb ishonganmidingiz? To'g'risi kutmagan edim. Nimani niyat qilgandingiz sovg'alar ichida? Eng katta yutug'ni. Muhimi, bugun sizga atalgani bor ekan. Nasibangiz bugun smartfon bo'ldi. Smartfon muborak bo'lsin, Irodaxon. Biz sizni chin dildan tabriklaymiz. Aksiyaning bugungi g'olibi siz bo'ldingiz. Marhamat, yaqinlarga salom, tabriklar bo'lsa, qisqacha aytib o'tasiz. Xursandchilikni albatta izhor etishingiz mumkin. MyFav ijodkorlariga ham tilaklar bo'lsa, bajonidil eshitamiz.
İrada Xan, eşitmiz. Rahmat sog' salomat bo'ling. Biz ham sizga sog'lik tilaymiz. Sog'angiz bugunoq albatta sizga yetkazib beriladi. Bepul. Katta rahmat. Irodaxonni tabriklaymiz. Biz esa albatta mana shunday yaxshi kayfiyatda davom etamiz.